baxtiyor aka odamlarda yana shunday bir tushuncha borki nega musulmonlardan katta olimlar chiqmaydi desa yana eng qizig'i shu gapni aytayotganlar demak avvalgi davrlarni yaxshi o'rganib ko'rmagan tarixni yaxshi o'rganmagan mana hozir siz aytayotgan o'sha mana jobir ibn hayyon yoki rizo abu bakr roziy uzr abu bakr roziy haqida mana aytib o'tyapsiz mana <coughs> algoritmni olaylik algebrani olaylik to'g'rimi mana bular hammasi bu misol uchun u algoritm dunyo dunyo it texnologiyalar nimasi asosnima algoritm al xorazmiy al jabr qayerdan keldio'shani kitobi al xorazmham biz hamma nimaga to'xtalib o'tishimiz shart emas yoki mana zamonaviy meditsinada ibn sinoni masalan oddiy misol muskullarni ko'ndalan emas muskulni uh, tolasiga uh, para, parallel qilib kesish oddiy usul oldin ko'ndalak kesilgan musul anaqa muskul tolasini hmm. keyinchalik u oddiy tibbiyotga bitta misol u uh, yarani bitishi keyingi asoratlariga qarshi masalan ko'ndalan kessangiz u asorat qoladi u uh. og'riq beradi lekin shu to'qimagan uh, tolaga nisbatan parallel kesish oshuni olib kirdi ibnsino misol uchun dunyoni xirurgiyasi man, asosiy mana shu o'sha hmm. haligi para bu biz masalan soatlab yoki oddiy mana al farg'oniy misrga borib nil nilometr yasagani yaratgani o'sha misrdagi dehqonchilik mavsumini belgilab berdi nilni ko'tarishiga qarab pasayishiga qarab dehqonchilik qilinardi to'g'rimi o'sha nilometr yasadi shunga qarab baho baholilnadigan bo'ldi qachon dehqonchilik boshlaymiz qachon nima qilamiz